assalomu alaykum efirda rostini ayting tok shousi -sa. assalomu alaykum bugun ko'rsatuvimizga tashrif buyurgan ekspertlarimiz bilan yashirin iqtisodiyot strategiyalar va natijalar haqida gaplashamiz bugungi kunda dunyoning barcha mamlakatlarida yashirin iqtisodiyot mavjud mavjud emas deydigan davlatni o'zi yo'q tabiiyki mutaxassislarning fikricha yashirin iqtisodiyot mamlakat rivojini sekinlashtiradi milliy boyligini kamaytiradi qanday qilib ro'y beradi bu mana shu bugungi ko'rsatuvda bu savolga albatta javob topamiz mm -hmm. dastlab de yashirin iqtisodiyot tushunchasiga ta'rif berib o'tsak u qanday bo'ladi qanday ko'rinishlari mavjud uni no, faqat soliqdan qochish desak to'g'rimi yoki yo'q marhamat yashirin iqtisodiyot bu o'sha uh, iqtisodiyotda tadbirkorlikni o'sha rasmiy ravishda ro'yxatdan o'tmasdan e, tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanish daromadlarini yashirish norasmiy ravishda ishchilarning ish bilan band bo'lishi mm -hmm. hamda o'sha statistika hamda davlat organlaridan ularni qonunlariga bo'ysunmasdan faoliyat ko'rsatilishi bu yashirin iqtisodiyot deyiladi yashirin iqtisodiyotda nafaqat soliqdan bo'yin tovlash yashirin iqtisodiyot o'sha davlatning <testincras> iqtisodiy rivojlanishiga <Volume> davlatning o'sha barqarorligiga albatta bu keskin ta'sir qiladi yashirin iqtisodiyot <waves> bozorda raqobatbardoshlikka ham ta'sir qiladi ya'ni bozordagi o'sha rivojlanishda rasmiy ro'yxatga olingan soliq to'lovchilar yoki tadbirkorlik subyektlari bilan yashirin faoliyat yuritadigan tadbirkorlik subyektlari o'zini sifatsiz tovarlari bilan e, raqobatlasha oladi chunki rasmiy nima qiladigan soliq to'laydigan bo'lsa u o'zini arzon sifatsiz mahsuloti bilan chiqib e, yana uni ko'tarib raqobatlasha olib e, ularni o'sha raqobat muhitiga ham katta ta'sir qiladi yashirin iqtisodiyotni asosan uch xil turi mavjud mm -hmm. e, rasmiy ravishda yashirin iqtisodiyot bilan shug'ullanadiganlar demak e, bular rasmiy işte, ravishda ro'yxatdan o'tishadi i̇şte, o'sha e, tovar aylanmasini o'zini ishlab chiqargan mahsulotini rasmiy ham sotadi hmm, norasmiy ham sotadi norasmiy qismi soliqqa tortilmay e, hmm. yashirib qolinadi hmm. bu korrupsiya bilan hamkorlikda ishlaydigan masalan norasmiy qismini nima deydi niqoblash uchun korrupsiyaga ham yo'l qo'yishga olib kelinadi ikkinchisi norasmiy no no, yashirin iqtisodiyot bular ham tadbirkorlikning o'sha rasmiy shug'ullanayotgan faoliyati bilan shug'ullanadi lekin davlat ro'yxatidan o'tmaydi davlatga soliqlarni to'lamaydi davlatda yetishtirgan mahsulotlarni hajmi da, davlatning yalpi ichki mahsuloti qiymatiga qo'shilmaydi ular e, demak e, yashiringan ya, davlat organlaridan o'zi yashiringan holda faoliyat yuritib o'zini tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanib o'zini foydasini oladi bunday ishchilarni ham yollashda ishchilarning huquqlari ham poymol bo'ladi norasmiy ravishda ishlagandan keyin ularga ijtimoiy himoya bo'lmaydi kasallik varaqalarini ololmaydi pensiya yoshiga yetganda pensiyaga chiqa olmaydi yana ekspluatatsiyani ham yuzga keltiradi chunki u xohlagan ish haqini beradi u rasmiy nima qilolmaydi ishchi o'zining huquqlarini qonun bilan qo'riqlanadigan himoya qila olmaydi uchinchisi hmm. qora iqtisodiyot qora iqtisodiyot bu rasmiy ruxsat berilmagan e, iqtisodiyot bo'lib ular masalan litsenziyasiz faoliyat ko'rsatadigan litsenzion faoliyatlar yoki o'sha qora bozorda narkotiklar savdosi bular ham o'sha shu iqtisodiyotda yashirin faoliyat bilan shug'ullanadi demak mumkin bo'lmagan tovarlar bilan shug'ullanadi mumkin bo'lmagan tovarlar realizatsiyasi bilan shug'ullanadi yashirin iqtisodiyotni turlari mana shunaqa asosan ıı, qaysi sohalarda ko'proq o'rnashadi oson o'rnashadi qaysi sohalarda yashirin iqtisodiyotni o'sha şey, oson yo'llarini topishadi odamlar tadbirkorlar yoki yoshlar mana ko'pchilik baribir daromad uchun uchadi daromadni ko'proq topishga harakat qiladi soliqdan bo'yin tovlashni yo'llarini qayerdandir o'rganishadi va qaysi sohalarda ko'proq uchraydi odatda darhaqiqat mana yuqorida e'tirof etildi yashirin iqtisodiyotni biz o'sha qanaqa fokusda qarashimizga va baho berishimizga bog'liq chunki yashirin iqtisodiyotdan bir xoli bo'lgan sohani o'zi yo'q hozirgi kunda faqat biz buni qanchalik darajasiga qarab buni aytishimiz mumkin masalan yashirin iqtisodiyot o'sha bugungi kunda savdoda qurilishda xizmat ko'rsatish sohalarida ovqatlanish shaxobchalarida mana xalq tilida стоянка deymiz o'sha joylashtirish joylarida masalan keng tarqalayotgan o'sha yashirin iqtisodiyotni ko'rishimiz mumkin misol uchun mana qurilish sohasida bugun oladigan bo'lsak olaylik ko'p qavatli katta katta binolarni quryapti lekin hujjatiga qarasangiz ikkita ishchisi bor shunday ro'yxatdan o'tgan yoki ikkita uchcha kam sonli ishchi bilan butun boshli katta katta obyekt abiyyot, qurilish obyektlarini ishga tushiryapti vaholanki bu yoqda yuzlab ishchilari ishlatgan bu nimadan dalolat demak o'sha ishchilarga ish haqi to'lashdan qochyapti demak o'sha soliq to'lovlardan qochyapti daromadlar yashirinyapti bu o'z o'rnida yashirin iqtisodiyot deganda biz o'sha byudjetga to'lovlarni hmm. sodda qilib aytganda tushmasligini tushunishimiz kerak o'sha davlat byudjetiga kelib tushmagan tushumlar yashirin iqtisodiyotni belgilab beradi bu o'z o'rnida yuqorida aytganimizdek o'sha ijtimoiy himoyaga ta'limga sog'liqni saqlash infratuzilma kabi va hokazo holatlarga davlatni demak o'sha moliyalashtirish masalalarida muammolarga gə olib keladi shuning hmm. uchun bugun o'sha butun dunyoda bu yashirin iqtisodiyot bor narsa faqat biz uni kamaytirishimiz kerak buning uchun o'sha mana xorij tajribalari rivojlangan mamlakatlar mana amerika qo'shma shtatlari yaponiya misollarida yetti sakkiz foizgacha bo'lgan holatlarni kuzatishimiz mumkin aksariyata rivojlanayotgan yoki rivojlanmagan mamlakatlarda bu ko'rsatkich yuqori foizlarda ifoda etilyapti shuning uchun biz o'sha bütün davlatni islohotlari yashirin iqtisodiyotni kamaytirishga qaratilishi kerak mana buyuk iqtisodchi adam smit aytadi o'sha davlatda iqtisodiyotning roli qanday bo'lishi kerak davlatning vazifalari nimadan iborat bo'lishi kerak shunday bir tendensiya borki iqtisodiyotda davlatning roli kuchli bo'lib ketganda ham yashirin iqtisodiyotga intilish paydo bo'ladi mm -hmm. davlatning roli iqtisodiyotda kamayib ketsa ham yashirin iqtisodiyotga yana avjiga chiqadi shuning uchun ham biz o'sha shunday bir mezonni olib borish kerakki bunda davlat ham iqtisodiyotga aralashib iqtisodiyotni tartibga solishni o'sha belgilangan me'yorlarda amalga oshirish kerak shuning bilan birgalikda bozorni mexanizmlari bozorni qonuniyatlari ishlashi kerak demak ham davlat aralashuvi ham bozor qonuniyatlari mexanizmlari birgalikda uyg'unlikda amalga oshirilsa yashirin iqtisodga katta yo'l qo'yilmaydi yashirin iqtotni oldi olinadi chunki o'sha ham biz davlat tartiblashni yo'lga qo'yyapmiz davlat nazoratini davlat nazorat organlarini faoliyatini bu yerda nazarda tutamiz bugungi kunda o'sha yashirin iqtisoyotga qarshi o'n to'rtta davlat organi faoliyat olib boryapti o'zbekiston o'zbekistonda ikkinchi tomondan demak o'sha bozorni qonuniyatlari bozor mexanizmlari ishlashi kerak bu demak tadbirkorlik faoliyatini bir tomondan davlat tomonidan tartibga solamiz huquqiy me'yoriy asoslarni biz yaratib beramiz davlat tomonidan va uni ijrosini nazorat qilamiz ikkinchi tomondan endi stimul motivatsiya nima bozor mexanizmi orqali bo'ladi bozor mexanizmlari ishlashi kerak mana shu ikkala holatni biz uyg'unligini taminlagan or, ta'minlash orqali bugun olib borilayotgan islohotlarimiz albatta barchasi yashirin iqtisodiyotni kamaytirishga xizmat qila oladi mana shu narsani biz bugun yangi o'zbek modeli sifatida ham e'tirof etishimiz mumkin chunki mm -hmm. iqtisodiyotda davlat aralashivhini minimallashtirish kerak davlatni o'rnini kamaytirish kerak degan ba'zi iqtisodchilarni fikrlari ham bor lekin bu jahonda o'zini oqlamadi o'zini oqlamagan mana buyuk turg'unlik davri o'sha yigirma to'qqiz o'ttiz uchinchi yillardagi giperinflyatsiya eng yuqori darajadagi o'sha moliyaviy iqtisodiy inqiroz bo'lgan bir davr hisoblanadi tarixda iqtisodiy adabiyotlarda uni asosiy sababi iqtisodda davlatning rolining cheklanganligi minimal bo'lganligi va barcha o'sha bozor tamoyillariga ishonib topshirib qo'yganligi mana shu bugungi kunda demak o'sha zamonaviy bozor iqtisodiyotini nazariyasida davlat aralashuvi tartiblashuvi bozor mexanizmi bozor sotin qonuniyatlar bilan birgalikda olib borilishi kerak mana shu ham o'sha yashirin iqtisodiyotni kamaytirishga albatta xizmat ko'rsatadi rahmat yashirin iqtisodiyot bo'yicha tushuncha aniq to'g'ri endi o'zbekistondagi yashirin iqtisodiyot vaziyati kurash haqida gapirildi 14 ta tashkilot idora kurashyapti lekin vaziyat qanchalik yaxshilanyapti umuman vaziyatimiz qanday shu qadar prezidentimiz 16 yanvardagi yig'ilishda aytib o'tgan raqamlar shunchaki insonni hayratga soladi shu qadar katta raqamlarki agar mana shu raqamlar bo'lmaganda ehtimol byudjetimiz yanada kattaroq va e, albatta yalpi ichki mahsulotga ulush kattaroq tushgan bo'lardi umumiy vaziyat o'zbekistonda qanday yashirin iqtisodiyot bo'yicha o'zbekistonda yashirin iqtisodiyot bo'yicha ikki ming o'n to'qqizinchi yilda hurmatli prezidentimiz o'sha farmon chiqardilar yashirin iqtisodiyotga qarshi kurashish hamda soliq tizimini demak nima deydi takomillashtirish barqarorlashtirish bo'yicha o'sha o'n to'qqizinchi yildan boshlab e, soliq tizimida iqtisodiyotimizda yashirin iqtisodiyotni bartaraf qilish ya'ni kamaytirish yuzasidan ko'plab ishlar amalga oshirildi birinchi navbatda o'sha raqamlashtirishga e'tibor berildi bizda mana soliq tizimida ilgari raqamlashtirish e, ya'ni hisobotlar hammasi buxgalterlar qo'lda keltirib topshirar edi <laughs> o'sha hisob fakturalar hammasi rucной yuborlaredi qo'lda <laughs> ular hammasi raqamlashtirish orqali demak hammasi bugungi kunga kelib raqamlashtirish shunaqa bo'ldi serverlar so, kengaytirildi ishlash nimalari ko'paytirilib raqamlashtirish orqali <laughs> demak bizda yashirin iqtisodiyotga <laughs> bartaraf nima qilish buxgalterlarga tadbirkorlarga qulay sharoitlar yaratildi bundan tashqari valyuta kredit siyosatida o'zgarishlar bo'lib mana tadbirkorlarimiz ilgari valyutani konvertatsiya qilishga muammo bo'ladigan bo'lsa hozirgi kunda bozor qiymati bilan o'sha markaziy bank qiymati deyarli bir xilda bir xil bo'lib demak o'sha bemalol konvertatsiya qilib chet bilan aloqa qilib biladi demak iqtisodiyotni legallashtirib bemalol sotib olib nima qiladi keyin o'sha şey, ilgari o'sha şey, plastik qitlardan e, olish masalasi juda qiyin masalada bo'lsa aptekalarda do'konlarda insonlar oyliklarini borib foiz hisobiga kamaytirib yurgan bo'lsa hozir birga bir demak kamaytiradigan bo'ldi o'sha bemalol o'sha elektron masalan hisob nimadan plastik raqamlardan pulni bemalol raqamlashtirish orqali bir biriga ko'chirib borish qanchalik yaxshi raqamlashtirilsa bizda iqtisodiy iqtisodiyotimiz shuncha shaffof bo'ladi ravshan bo'ladi и ko'rinadi o'sha yashirin iqtisodiyot ko'rsatkichi ikki ming o'n to'qqizinchi yilda qirq sakkiz foizni tashkil qiladigan bo'lsa bu yilgi yalpi e, ichki mahsulotda yashirin iqtisodiyotning ulushi qirq <laughs> sakkiz foiz bo'ladigan bo'lsa bugungi kunga kelib mana qilingan tadbirlar hamda aytganlaridek o'sha yashirin iqtisodiyotga qarshi kurashish tadbirlari o'sha raqamlashtirish hamda barcha qilingan chora tadbirlar natijasida o'sha uh, statistika organi uh, e'lon qilgan uh, jahon banki bilan o'ttiz uh, besh foizni tashkil qilgan ya'ni o'sha shuncha say harakatlar natijasida o'ttiz uh, besh foizga tushgan o'sha nima degani yalpi ichki mahsulotda masalan har bir jon boshiga o'sha e, nimani yalpi ichki mahsulotni summasi qanchalik past bo'lsa o'sha davlatda yashirin iqtisodiyot shuncha past hisoblanadi past hisoblanadi ya'ni bu ko'rsatkich masalan qirq foiz bo'ladigan bo'lsa demak demak u juda nima deydi de, rivojlanmagan qoloq mamlakatlarda yashirin iqtisodiyot bu o'sha şey, iqtisodiyotga ta'siri mana rivojlangan mamlakatlarda yalpi ichki mahsulotda yashirin iqtisodiyotning ulushi past o'n o'n besh foizgacha bo'lsa bu mamlakatlarda demak yashirin iqtisodiyot e, nima past darajada demak u yerda kambag'al boy ko'p ajralmaydi hamma joyda ish joylari demak e, rasmiy ish qidirib topish joylari bor hammasi nima qiladi e, rashirni iqtisodiyot ko'p bo'lgan mamlakatda qashshoq boylirga ham ajraladi aholini turmush tarziga ham keyin ijtimoiy himoyaga ham juda katta ta'siri bor aytmoqchisizki Ay, yuz milliard dollarga yetgan yalpi ichki mahsulotimiz ko'rsatkichi yanada ko'proq bo'lishi mumkin edi agar kurash kuchaytirilganda kucha lekin ikki ming o'n to'qqizinchi y bilan solishtirganda o'n uch foizlik demak yalpi ichki mahsulotga plyus ketgan to'g'rimi albatta keyin mana o'ziz boya ta'kidlab o'tdingiz hurmatli prezidentimiz o'n oltinchi yanvarda bo'lib o'tgan nimada raqamlarni oshkor qildilar demak qurilish sohasida o'sha yashirin iqtisodiyotni summasi bir yuz yigirma trillion so'mga sanoatda o'sha 40 trilyon so'm xizmat e, e, ko'rsatish sohasida 120 trilyon, qurilishda 50 trilyon, sanoatda 40 trilyon ekanligini ta'kidlab o'tdilar bu juda bir achinarli holat hamda bu demak tovar aylanmasida yalpi ichki mahsulotni rasmiy ko'rsatkichiga borib qo'shilmaydi buni oqibatida byudjet büce, davlat byudjetiga yetkazilgan zararni summasini 30 trilyon deb ta'kidlab debo'ttiztrilone albatta bu o'ttiz bizda qanchalik infratuzilmani rivojlantirishga aholini ijtimoiy himoyasiga o'sha mamlakatimizni iqtisodiy qudratiga u hammasiga demak juda katta ta'sir ko'rsatadi mana bizni yashirin iqtisodiyot qancha kam bo'lib byudjetimizga ko'p tushsa byudjetimizdan albatta aholini ijtimoiy himoyasi yoki <laughs> mana shu bitta jonli misol qiladigan bo'lsak ayollarimiz magistraturada o'qiydigan bo'lsa byudjet tomonidan ta'minlanyapti ertaga bu studentlarimizni ham grant nimalari ko'payadi demak kasalxonada ajratiladigan nimalar infratuzilmalar <laughs> yo'llar qurilishlar ijtimoiy himoya kam ta'minlanganlarni uy joy bilan ta'minlash hammasi tadbirlari albatta davlat tomonidan amalga oshirilishi keng ko'lamda bo'ladi rahmat albatta ushbu yashirin iqtisodiyot mamlakatning o'zidan kelib chiqib turib uning o'ziga xos bo'ladi to'g'ri ayniqsa o'zbekistonda kechayotgan yashirin iqtisodiyotning eng ko'p uchrayotgan turlaridan biri bu qurilish sohasida kechyapti buni o'zingiz ham aytib o'tdingiz va uning ba'zi bir ko'rinishlari kulgili ham deya olamiz chunki u nafaqat davlat byudjetiga zarar yetkazyapti balki aholining turmush sharoitiga kayfiyatiga ham putur yetkazyapti yaqindagina bir qurilishga guvoh bo'ldik olish ishlari bilan borganimizda o'sha qurilish inspeksiyasi xodimlari nazorat uchun borishganda yetti sakkiz qavatli bino qurib bitirilgan u yerga aholi ko'chib o'tgan va qurilish rasman yakunlangan topshirilgan lekin uning tom qismi qiya emas o'sha tekis holatda bo'lgani uchun yana bir qavat qurilyapti lekin yashirin tarzda aholi bundan norozi qurilish ham <gülüşquan> noqonuniy ya'ni uning ko'tarish qobiliyati yana bitta qavatga yetmaydi mana shu kabi holatlarning yuzaga kelishi esa albatta ma'lum bir omillarni taqozo etadi balki ularga tushayotgan soliq yukining ko'pligi bunga sabab bo'layotgandir Haqiqatan ham <coughs> ustozlar ta'kidlagandek bugungi kunda barcha sohada yashirin iqtisodiyot mavjud bilamizki mana dunyo davlatlarida ham yashirin iqtisodiyotga ko'p duch kelinadi masalan deylik mana aqshni ham olib qaraydigan bo'lsak bugungi kunda yetti butun o'ndan uch foizni nima yashirin iqtisodyot tashkil qilar ekan ularni iqtisodiyotida mana yoki bo'lmasa bu eng uh, yuqori ko'rsatkich o'sha yuqorida aytilgandek ustozlar aytgandek ikki ming yigirma ikkinchi yilda afg'onistonda tashkil qilgan ekan yetmish uh, ikki foizdi bu endi biz bizni davlatlarimizda ham g'arb davlatlari rivojlangan yoki bo'lmasa saudiya arabistoni shunga o'xshash davlatlarda ham bugungi kunda nima yashirin iqtisodiyot raqamlarga to'xtalayoigan bo'lsak yetti butun uch foizdan yigirmao' yigirma oltiyu to'qqiz foizgacha nima tashkil qilayotganligini ko'rishimiz mumkin endi hozir siz to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz bugungi kunda mana qurilish sohasida ham yashirin iqtisodiyot mavjud emas deyaolmaymiz chunki siz aytgan hozir aytganingizdek mana qurilish talablarini buzilishda ko'rishimiz mumkin buni birgina yoki bo'lmasa mana ularni sotish usullarini qarashimiz mumkin man borsangiz agar o'zim ham yaqindagina guvoh bo'ldim qurilish mm -hmm. sohasida bir misol keltiraman endi agar mavruda bo'lsa marhamat mm -hmm. sotish usulimiz ikki xil deydi ba'zilariga borsak biz naqda sotamiz deydi ba'zilariga borsangiz bank orqali sotamiz deydi endi naqd sotamiz soot, degani bu o'z aytishidan ham ma'lumki bu degani ma'lum bir nimalardan daromadni yashirish soliqlardan qochish maqsadida naqd pulga sotamiz deb nima qilinyapti xaridor ham kelishtirib beradilar deb naqdga oladi xaridorlarni talab istagidan kelib chiqib nima biz naqd sotishni yo'lga 'yganmiz qo'yganmiz deydi biza faqat naqdga ishlaymiz deganlar ham bo'ldi endi bu degani o'z o'zidan yashirin iqtisodiyotni ko'payishiga olib keladi endi mana prezidentimiz aytgandek bugungi kunda o'zbekiston iqtisodiyotini rivojlanishda ham boshqa sohalar rivojlanishiga turtki qarshi nima bo'layotgan omilan bittasi o'sha yashirin iqtisodiyotni ko'pligi shuning uchun mana hammamiz birdek nima jamiyat birgalikda u yashirin iqtisodiyotga kurashsakgina o'sha yashirin iqtisodiyotni kamaytirishimiz mumkin yoki batamoam yo'q qilishimiz mumkin mana qurilishda ham o'sha aytdim keyin sizlarni nimalaringlar ishonchlimi o'sha sohanglar so'radim ular endi o'zlarini nimalarini tushuntirdi Rahmat. Lekin endi bevosita Azizxonning savollariga to'xtaladigan bo'lsak yuqori soliq ko'rsatkichlari yashirin iqtisodiyotni oshishiga sababchi bo'lyaptimi yoki yo'qmi mana shu savolga savol bermoqchimarmachiman albatta qurilishda qanaqa soliqlar to'laydi shu bir e, nimasi 1 milliard so'mgacha bo'ladigan yani bo'lsa o'sha quriladigan qurilish hajmi demak 4% miqdorida aylanmadan olinadigan soliq to'lovi to'laydi <laughs> bir milliarddan qirq million so'm soliq kelib chiqadi boshqa tovar aylanmadan bizda bunaqa nima boshqa mamlakatda yo'q qo'shilgan <laughs> qiymat solig'i to'laydi bizda o'n ikki foizlik stavka <laughs> boshqa mamlakatlarda yigirma foiz o'n sakkiz o'n ikki foizlik stavka deyarli qo'shni mamlakatlarda ham yo'q foyda solig'i ham o'n besh foizlik soliq stavkasida ya'ni foydani ko'rsatadigan bo'lsa bizda endi yashirin iqtisodiyot qurilish sohasida bizdiki, asosiy bizdagilar ishchilar sonini yashiradi o'sha mavjud qurilish korxonalarini qirq foizi ishchilar sonini bittada bitta ko'rsatgan lekin bular trillion so'mlab qurilish hajmini bajargan lekin ba ikkinchi taraf ham bor lekin ularning mehnat huquqlari lozim bo'lib qolgan joyda ta'minlanmaydida albatta bu endi nima de, nima desak bo'ladi bizdagi bu yashirin iqtisodiyotga yo'l qo'yishni bizdagi bir, yaratib berilgan imkoniyatlarni suiiste'mol qilish deb hmm. debsh mana mamlakatimiz rahbari ham aytdi men sizlarga imtiyoz imkoniyat shuncha yaratib beraman lekin mana bu soliqlarni yashirib xufiyona iqtisodiyotni yo'lga qo'yganlar bilan keskin kurashishimiz kerak dedi endi keskin kurashish bu sog'liq organini bittagina vazifasi emas bitta sog'liq organi bunday millionlab nimalarni nima qil olmaydi bizni har bir xalqimiz har bir e fuqaromiz e demak davlatimizni jonkuyari bo'lishi kerak oxir oh, oqibat har biri masalan yashirin iqtisodiyot bilan kurashadigan bo'lsa naqd deb boradigan bo'lsa o'sha yeda yo'q naqd emas man rasmiy olaman naqdchekni ber naqd bo'ladigan joyda o'sha qurilishni ham naqtdga emas o'zi rasmiy oladigan bo'lsa erta bu oxir oh, oqibat borib davlatimiz byudjetiga xalqimizni farovonligiga o'zini ijtimoiy himoyasiga kelib ke, ta'sir qiladi mana <laughs> yani bizda masalan nima deydi jahon bankidan kanadalik mutaxassisimiz kelib dars o'tganda shunga savol berdik san qanday masalan qo'shning shuni nima qilayotgan <laughs> bo'lsa soliqni to'lamay faoliyat ko'rsatayotgan <laughs> bo'lsa nima qilasan desa yugurib borib soliq organiga aytaman nimaga desam chunki man soliqni to'lab foydalanayotgan ijtimoiy davlatni xizmatlaridan himoyasidan nimasidan foydalanib e, bu ham foydalanyapti bu to'lamasa men ham baribir ertaga kamroq foydalanaman davlatim byudjetiga qudrat kuch qudrat kamayadi shuning uchun albatta biza jonkuyar bizda shu nima deydi dunyoqarashini ham o'zgartirishimiz kerak har bir inson o'sha bog'chadan boshlab maktabgacha yoki nimaga davlatimizni o'sha yashirin iqtisodiyotni davlatimiz iqtisodiyotiga ta'siri soliqlarni qaysi nimalarga sarflanishi ularni e, to'g'risida to'liq biz nima deydi o'qitishimiz kerak darsliklar kiritishimiz kerak mana bunda уже yashirin iqtisodiyotga keskin ki, kurashish bo'ladi и aholimizni xalqimizni ongini o'zgartirishimiz kerak albatta buni rasmiy qilib olsam man bunga o'n ikki foiz daromad solig'i to'layman o'n ikki foiz jismoniy shaxslar daromad solig'i uni oyligini ichidan ushlab qolib to'lanadi lekin o'shani mana bizda rasmiy ishlasa albatta barakasi bor misol keltiraman savdoda mayli qurilish bo'lmasa ham korzinkaga kirsangiz har bir so'mingizga nima beradi tovarlari ham sifatli savdosi ham juda yaxshi narida ro'yxatdan o'tmay yashirmay kassa apparatga urmay chek kerakmi deb so'raganlardan ko'ra bularni savdosi hmm. yaxshiku nimaga endi bu mana shunaqa rasmiy ishlashga hammani o'rgatmasligimiz kerak xalqimiz hmm. bilan birgalikda shuni chaqirmasligimiz kerak hmm. o'shanda hamma murosasiz <laughs> kurashishkera siz boya davlat ishtiroki haqida gapirdingiz davlat tomonidan ortiqcha tartibga solish aks ta'sir <laughs> qiladi dedingiz va shuningdek korrupsiyam <laughs> masalasiga ham to'xtaldingiz lekin hukumat amaldorlari ba'zan o'sha pora ko'rinishida jinoyatchilikka qo'l ursa yoki o'sha qayta litsenziya sertifikatlashtirishlarni ko'paytirib tashlasa bundan bezor bo'lgan tadbirkorlar ehtimol mana shunday yo'lni tanlashayotgandir qanday oltin o'rtaliqni topish mumkin deb o'ylaysiz albatta o'sha yuqorida aytib o'tilgan fikrlarimizni yaqqol bugun <coughs> isboti o'sha bugun <coughs> davlat tomonidan tartibga solishni o'sha ruxsat berish litsenziyalash tartibga solish masalalari ancha biza mana soddalashtirildi o'zbekistonda hozirgi paytda bu ham tadbirkorlarga berilayotgan bir e'tibor yugur yugurlarni kamaytirdi deasi imkoniyat albatta ham yugur yugur va o'sha ruxsat berish litsenziya berish tartibga solish masalalari raqamlashtirildi mana bu o'sha boyagi nima deymiz o'sha oltin o'rtasini topishni bitta usuli mana shu raqamlashtirish o'sha litsenziyalashlarni raqamlashtirish orqali olaylik o'sha inson omilisiz mana shu ishlarni amalga oshirish ham davlat tomonidan tartibga solishning bir eng yaxshi usuli agar uni kuchaytiradigan bo'lsak mana shu raqamlashtirishlarga agar ozgina bee'tibor bo'ladigan bo'lsak boyagi jarayon yana kuchayib ketishi mumkin korrupsion holatlarga olib keladi bu holat bugun dunyoda birlashgan millatlar tashkilotini o'sha maxsus nimasi orqali e'lon qilingan raqamlar orqali uch trilliondan ziyod bugun korrupsion holatlar har yili uchrab turyapti uch trillion dollardan ortiq albatta mana shu korrupsion holatlarni oldini olishga e'tibor qaratishimiz yoki olaylik korrupsion holatlarni avjiga chiqishi ham mana shu yashirin iqtisodiyotga bir eng katta sabablardan biri umuman mana shu yashirin iqtisodiyotni amal qilishni o'ziga xos mezonlari bor bular iqtisodiy ijtimoiy tashkiliy huquqiy jihatlari va yana biz qo'shgan bo'lar edik ma'naviy demak mana o'sha biz aytayotgan korrupsion holatlarni shakllanishi avj olishi u yashirin iqtisodiyotga olib kelish holatlar barchasi o'sha ma'naviy masala bilan bog'liq dunyoqarashimiz bilan bog'liq vatanparvarlik ruhiyatimiz bilan bog'liq ongimizga tafakkurimizga demak shunchalik biz ma'naviyatimizga e'tibor qaratishimiz kerakki o'sha korrupsion holatlarga qo'l urmasligimiz kerakligi mana mm -hmm. bu halol vijdonli insofli soliq to'lovchiga aylanishimiz kerak mm har -hmm. birimiz halol vijdonli tadbirkor bo'lishimiz kerak halol vijdonli demak o'sha rahbar bo'lishimiz kerak mana bugungi o'sha jahon amaliyotida singapur tajribasi eng korrupsiyadan xoli <mimicilis> mamlakatlardan biri sifatida e'tirof etilyapti o'sha singapur iqtisodiy mo'jizasi bu yerda mana butun dunyo bugun bu modelni tan olyapti bu ham bo'lsa o'sha korrupsiyadan xoli bo'lgan iqtisodiyot demak bu yashirin iqtisodiyotga ham barham beryapti bugun o'sha xalqaro transporensn o'sha nimani ko'rsatkichlarga qaraganda uchinchi o'rinda turibdi singapur masalan bu ham olaylik eng katta o'sha yuqori ko'rsatkichlardan o'zbekistonda ham oxirgi yillarda mana o'sha davlatning tartiblashini ma'lum ma'noda yaxshi yo'lga qo'yilganligi va bozor iqtisodini qoidalari ham o'zbekistonda yaxshi ishlayotganligidan kelib chiqib mana men aytgan o'sha yaxshi model ishlayapti o'zbekistonda ishlayapti emas ishlamayapti emas ishlayapti va shuni oqibatida o'sha xalqaro tashkilotlarni ko'rsatgan reytinglarida o'zbekiston bugun ikki ming yigirmanchi yilga qaraganda qirq pog'ona biz o'zbekiston o'sha yuqoriga chiqdik korrupsiyalashgan mamlakatlardan biz ancha o'sha o'zbekiston reytingi oshib boryapti yaxshi tomonga bu ham bo'lsa oxirgi so'nggi besh olti yilda olib borilayotgan shu sohadagi ayniqsa yashirin iqtisodiyotga qarshi kurash borasidagi korrupsiyaga qarshi kurashish borasidagi ishlarimizni natijasi buni ham tan olishimiz kerak buni ham xalqimiz bilishi kerak chunki bu jahon o'sha e, xalqaro tashkilotlar bizni tan olyaptiki mana shu oxirgi yillarda korrupsiyaga qarshi kurashish o'zbekistonda ayniqsa ikki ming o'n yettinchi yil yanvar oyida qabul qilingan qonun kuchga kirgandan boshlab ancha mana shu borada ishlar jonlandi bu esa yashirin iqtisodiyotni kamayib boradi sayin kamayishiga sabab bo'lyapti yuqorida mana mutaxassisimiz tomonidan ham aytib o'tildi o'sha ikki ming o'n to'qqizinchi yilda qirq sakkiz foiz bo'lgan yashirin iqtisodiyot bugun o'ttiz beshu besh foizga tushdi bu ham judayam yaxshi ko'rsatkich <müntilisim> agar mana shu tartibda agar shu tendensiyada o'zbekistonda yashirin iqtisodga qarshi kurash olib borilsa o'ylaymizki qisqa yillar davrida biz o'sha yuqori nima ko'rsatkichdan ancha past ko'rsatkichlarga yashirin iqtisodni tushirishimiz mumkin rahmat telekanalimiz orqali efira kuzatiladigan davr informatsion dasturida berilayotgan xabarlarning so'nggi paytlardagisini tahlil qiladigan bo'lsak yashirin iqtisodiyotning siz aytib o'tgan qora iqtisodiyot ko'rinishi ham mamlakatimizda anchagina avj ola boshlaganiga guvoh bo'lyapmiz chunki ular nafaqat davlatning byudjetiga zarar keltiryapti balki energetika tizimi energiya resurslariga ham zararini yetkazyapti ya'ni mayning firmalar haqida fermalar haqida gap ketyapti mayning ferma ochishadi albatta bu o'zbekistonda cheklangan faoliyat turi hisoblanadi lekin energiyani sarflayveradi va alal oqibat qaralsa milliardlab so'm davlatga zarar yetkazgan hisoblanadi va mana shu holatlarda xo ko'pincha ular bahona qilishlari mumkin ya'ni rasmiy ishga joylashish qiyin degan lekin ularda ham ba'zi bir asoslar bo'lishi mumkin to'g'rimi ya'ni ishga joylashuv masalasida hozirgi kundagi o'zbekistondagi holatni tahlil qilib o'tsak va yana navbatdagi savol bilan sizga murojaat qilmoqchiman yashirin iqtisodiyotning yuzaga kelish sabablarini tahlil qilib o'tadigan bo'lsak ushbu faoliyat turini davlat tomonidan rasmiy ro'yxatdan o'tkazish biroz murakkab degan o'sha bahonalarni ham keltirishlari mumkin lekin so'nggi paytlarda masofadan turib ham ushbu faoliyatni ro'yxatga o'tkazish ro'yxatdan o'tkazish va soliq tushumlari soliq to'lovlari bo'yicha raqamli ko'rinishda axborot olish imkoniga ham egalar mana shu bo'lib o'tayotgan islohotlar haqida ma'lumot berib o'tsangiz raqamlashtirish orqasidan shu tadbirkorlik subyektlarini ro'yxatdan o'tkazish bo'yicha qulayliklar ko'plab qulaylik yaratilgan xususan shu ularni ro'yxatdan o'tkazish bo'yicha tadbir subyektini o'sha yagona darcha ta'minai ya'ni o'sha bitta tashkilotga borish yoki onlayn tarzda ham o'zini o'sha davlat ro'yxatidan o'tkazish imkoniyati yaratilgan ya'ni ortiqcha qog'oz yo boshqa o'zini vaqtini o'sha nima qilish maqsadida o'sha onlayn turib ham o'zi davlat ro'yxatidan o'tkazsa bo'ladi yoki bo'lmasa o'sha o'zini o'zi band qilish misol yangi o'sha ishchilarni ro'yxatdan o'tkazish bo'yicha ham o'sha onlayn tarzda o'zi ro'yxatdan o'tib o'sha qaysidir tashkilotlarga borib qog'ozbozlik boshqa ortiqcha byuroraik tizimlari chek şey qo'yilgan va e, raqamlashtirish orqasidan barcha shu muammolarga ya'ni o'sha tadbirkorlik subyektlariga qulaylik yaratib berilgan bugungi mm -hmm. yani. kunda ayniqsa xizmat ko'rsatish sohasida ham yashirin iqtisodiyot ko'plab uchraydi ba'zan ularning o'zi ham tushunmaydi men qilayotgan ishim bo'yicha soliq to'lashim kerakmi nima uchun to'lashim kerak degan savollarni berishadi vaholanki ularga ish staji yozilishi mumkin yoki kelajakda pensiya ularga tayinlanishi mumkin mana shular haqida o'z o'zini band qilgan holda kam miqdorda soliq to'lash usullari haqida ham ma'lumotlarni aytib o'tsangiz. sizda ham bormi ma'lumot hozirgi kunda iqtisodiyotni vjudaga kelishidan asosiy sabablardan biri bu to'lovlarni naqd pulda amalga oshirilishi endi yani, o'zimiz xohlaymizmi xohlamaymizmi hozirgi kunda bozorlarda yoki bo'lmasam xizmat ko'rsatish sohasida umumiy qotlanish shoxobchalarida to'lovlarni naqd pulda amalga oshirilishini ko'rishimiz mumkin bu o'z navbatida bank orqali aylanmaydi hamda soliqlar byudjetga kelib tushmaydi shu sababli biz bu iqtisodiyotda uh, biz uh, to'lovlarni naqdsiz uh, amalga oshirilishini rag'batlantirishimiz kerak uning uh uchun albatta kechbiklar joriy qilishimiz kerak bu jahon amaliyotida mavjud hozirgi kunda hurmatli uh, prezidentimiznig bir yuz o'ttiz ikkinchi sonli farmoni qabul qilindi unga ko'ra ikki ming yigirma beshinchi yil birinchi yanvardan boshlab umumiy ovqatlanish korxonalari tur operatorlar hamda <coughs> mehmonxona xizmatlarini ko'rsatuvchi korxonalar uchun ikki ming yigirma beshinchi yil birinchi yanvardan boshlab kechbeklar joriy qilinmoqda bu qanday bo'ladi bular, bular yillik tovar aylanmasida naqd pulsiz tovar oborotni amalga oshirgan taqdirda to'lagan qo'shilgan qiymat solig'ini qirq foizgacha ikki ming yigirma beshinchi yil birinchi yanvardan boshlab tur operator hamda mehmonxona xizmat ko'rsatuvchi hamda umumiy ovqatlanish korxonalari umumiy tovar aylanmasida naqd pulsiz savdo aylanmasi oltmish foizdan yuqori bo'lgan taqdirda to'lagan qo'shilgan qiymat solig'ini qirq foizini agar oltmish foizdan kam bo'lgan taqdirda esa to'lagan qo'shilgan qiymat solig'ini yigirma foizini qaytarib berish tartibi joriy qilinyapti bu o'z navbatida shu to'lovlarni ko'pincha to'lov terminallari yoki bo'lmasam mobil aloqalar orqali to'lovlarni amalga oshirishga turtki bo'ladi bu o'z navbatida soliqlarni ham davlat byudjetiga kelib tushishini ta'minlaydi o'z o'zini band qiluvchi fuqarolar <laughs> barcha turdagi soliqlardan ozod faqat ular nima deydi ijtimoiy soliqni ya'ni o'sha bir baravar bazaviy hisoblash e, miqdorini bir baravar miqdorida bir yilda bir marta to'laydi mm -hmm. 275 yuz yetmish besh ming so'mni to'laydi ikki yuz so'mni to'lagani unga bir yillik staj qilib yoziladi mm -hmm. buni orqasida u ijtimoiy işte nimalardan ham foydalanishi mumkin hamda pensiya e, yoshiga kelganda staj hisoblanib pensiyaga ham chiqishi mumkin o'z o'zini band qilishning bizda bir yuz bir xil faoliyat turi bor shu faoliyat turi bilan bemalol soliqlarni to'lamasdan soliqdan imtiyoz olgan holda o'zi ularni yaratgan mahsuloti yalpi ichki mahsulotiga qo'shiladi masalan nima deydi toma toma ko'l bo'lur deb o'sha ularni o'sha to'lagan o'sha bin ikki yuz yetmish besh ming so'midan ham pensiya jamg'armasiga katta miqdorda pul kelib tushadi bu demak rasmiy iqtisodiyot bilan shug'ullanib e, u davlat byudjetimizga to'ldiradi ularni yuqorida ta'kidlaganimizdek soliq mobil ilovasidan kirib o'sha o'zini familiyasini kirib pasport ma'lumotlarini kirib faoliyatni qaysi turini qaysi hududda shug'ullanishini tanlaydigan bo'lsa u demak rasmiy ravishda davlat ro'yxatida o'tgan hisoblanadi bu yo'nalish bo'yicha yutuqlarimiz bormi o'zgarishlar bormi odamlar bilyaptimi ro'yxatdan o'tyaptimi bu yo'nalish bo'yicha yutuqlarimiz juda nima mana masalan rasmiy ishlaydigan fuqarolarimiz ham mana toshkent shahrida nima qiladigan bo'lsak misolga oladigan bo'lsak oldin demak taksichilik faoliyati bilan shug'ullanish uchun litsenziya olib yo yuridik shaxsga a'zo bo'lib jismoniy shaxs sifatida ular faoliyat yuritib bilmas edi kimgadir borib o'zini mashinasini yuridik shaxsni nimasiga nomiga o'tkazardi o'shandan keyin har kuni ular qaram sifatida o'sha yuridik shaxsga litsenziyani shakllantirib berish uchun pul berardi har bir tushum pulini ularga berardi ularni a'zo mana bugungi uz kunda o'z o'zini band qilgan shaxs sifatida o'tirgan joyda mobil ilovasi orqali ro'yxatdan o'tib demak o'zini ishdan işte tashqari oilasiga tirikchilik deydimi nima deydimi daromad olib kelyapti u yana qo'shimcha ravishda bir yilda bir marta uch yuz yetmish besh ming so'm to'lab litsenziya to'lovini to'lagandan keyin yagona darcha tamoyili orqasida hech kimni oldiga borib ber deb nima deydi litsenziya ber shartlari nima emas bitta yagona darcha tamoyili asosida bir yillik litsenziyani olib e, taksichilik faoliyati bilan shug'ullanishyapti juda mana o'zimiz ham oldingiga qaraganda o'zi shaharda juda qulayliklar taksida komfortlar boshqasi hammasi bor albatta bizda yutuqlarimiz bor ilgarilagan yana bir <laughs> savol tug'iladi umuman aholi orasida <laughs> moliya va davlat tashkilotlariga ishonchsizlik kimdir <laughs> bank bilan ishlagisi kelmaydi kimdir davlat idoralariga borishni xohlamaydi ishim bitsin deydi mana davlat shunga imkoniyat yaratib beryapti lekin savol tug'iladi aholi nima uchun davlat va moliya tashkilotlariga ishonchsi ishonchi tushib ketadi ishonchi pasayib ketadi demak davlat va moliya tashkilotlari ularga bir xizmat ko'rsatish no'noqlikka yo'l qo'yadimi yoki qandaydir xatoliklar o'tmishda yaqin o'tmishda o'tganmi fikrlar marhamat shu o'rinda judayam o'rinli fikr umuman bugungi biz ko'targan mavzu o'zi dolzarb bu butun xalqimiz uchun ham mamlakatimiz taraqqiyoti rivoji uchun ham bir daxldor bo'lgan mavzuni biz bugun muhokama qilyapmiz va mana shu bo'yicha bir fikrlar almashyapmiz mana shu o'rinda avvalambor mana o'sha xalqimizni o'sha davlat organlariga moliya institutlariga moliya muassasalariga bo'lgan ishonchsizligini sababi nima bunga o'zi asos bormi yo'qmi degan savol tug'iladi bu yerda o'sha biz tangani ikkita tomoni bilan qarashimiz kerak bir tomondan qaraganda o'sha xalqimizni moliyaviy savodxonligi o'zi qanday chunki mana yuqorida aytyapmiz o'sha o'z oğuz, o'zini band qilish bo'yicha qanaqa imkoniyatlar bor hmm. shuni xalqimiz qay darajada bundan o'sha e, xabardor degan savol tug'iladi xuddi shunday o'sha moliyaviy e, masalalarda qanday o'sha savodxonligi bor shu bo'yicha xalqimizni qanchalik o'sha moliyaviy bilimi moliyaviy savodxonligi misol uchun juda yam muhim hisoblanadi bu yerda o'sha ishonchsizlikka bugun asos qolmadi deb aytishimiz ham mumkin tangani ikkinchi tomonida nima bor tangani ikkinchi tomonida o'sha moliya institutlari tomonidan mana o'sha yaratilayotgan sharoitlar va imkoniyatlar bugun o'sha oldin kredit olish uchun o'n yettita ro'yxatdan o'tib qog'ozbozlar olardi hozir bir, bir o'tirish o'sha raqamli nima bilan bemalol kreditni rasmiylashtirish mumkin hmm. biz o'sha ikkinchi tomonni ham bugun biz ochib bera olishimiz kerak xalqimizni ham moliyaviy savodxonligini oshirib borish kerak va mana shu yaratilayotgan imkoniyatlarni mana o'sha oldingidak sarsongarchilik yo'qligini raqamlashganligini mana shu o'sha qanaqa sohada misol uchun biz moliyaviy institutlarga murojaat qilsak masalamiz o'sha qonun doirasida hal etilishini bilish kerak ana shunda ishonch oshadi ishonch paydo bo'ladi hamon o'sha ba'zi holatlarda yo' bankka borsang ishing bitmaydi yo tanish kerak boshqa kerak unaqa narsalarga deyarli chek qo'yildi bugun masalan o'sha shaffof holatda biz o'sha moliyaviy institutlarga bemalol murojaat qilishimiz mumkin shuning uchun ham bugun men aytmoqchi bo'lganim o'sha xalqimiz orasida tadbirkorlar orasida olaylik o'sha barcha tarmoq va sohalardagi xodimlar rahbarlar o'rtasida moliyaviy savodxonligimizni yanada oshirishimiz kerak chunki biz beramiz masalan olinadi ba'zi holatlarda kreditlar olinadi lekin vaqtida foizini to'lamaymiz yoki maqsadli ishlatmaymiz o'sha kreditni to'g'ri yoki boshqacha nomaqsadsiz maqsad bilan talon torojlik holatlarga olib kelamiz bular hammasini tagida nima yotibdi boyagi moliyaviy savodxonlik masalasi yotibdi biz shu mablag'ni oldikmi maqsadli yo'naltirishimiz kerak uni natijavilikka yo'naltirishimiz kerak mana xitoy masalan salkam bir yarim milliard aholisi bor mamlakat masalan o'sha butun aholi to'qligini ta'minlab va dunyo bozorini deyarli bu sir emas egallab boryapti shunday sababi xitoyda uchta prinsip amal qiladi davlat boshqaruvida birinchisi xarajatlarni tejash tamoyili hmm. bu tan olingan xitoyni iqtisodiy siyosat yuritishdagi prinsipi xarajatni tejash tamoyili kim tejaydi qanday tejaydi buni davlat davlat sektori xususiy sektor va uy xo'jaliklariga bir xil daxldor uy xo'jaliklari ham xarajatni tejash tamoyili amal qilishi kerak har bir korxona xarajat tejash tamoyiliga amal qilish kerak va davlat sektori ham davlat byudjetini ham xarajat tejash tamoyili va natijavilikka yo'naltirilgan bo'lishi kerak bir so'm ikki so'm bo'lib kelmasa xitoy xarajat qilmaydi endi bunday katta hudud a aholi bilan tejash ham kerak aholisi ham xuddi shunday demak aholi ham o'sha xarajatni tejab bu natijavilikka yo'naltirilgan tarzda sarflaydi bu ham o'z o'rnida o'sha uy xo'jaliklarida xususiy sektorlarda pul mablag'lardan samarali foydalanishga olib keladi bu ham albatta o'sha xufyona iqtisodiyotni oldini olishga xizmat ko'rsatadigan tamoyillardan biri bolib xizmat qiladi yashirin iqtisodiyotni yuzaga keltirishi mumkin bo'lgan omillarni batafsil tahlil qilib o'tdik keling endi uning oqibatlariga to'xtalib o'tsak oqibatlar deganda bozor deformatsiyasi ham alohida nazarda tutiladi ya'ni halol faoliyat yuritib kelayotgan qonuniy ishlayotgan tadbirkorlarga nisbatan bu adolatsizlik hisoblanadi ya'ni raqobat muhitini buzib yuboradi mana shunga ham to'xtalib o'tsak endi o'sha bozor deformatsiyasi mana o'sha bozorda amal qilish uchun mana o'sha o'ziga xos bozorni qonunlari bor qoidalari bor bozorda talab taklif narx raqobat degan masala amal qilishi kerak agar mana shu to'rtta mexanizm ishlamasa bozor qonuniyatlari ishlamagan bo'ladi agar biz mana o'sha xufyona iqtisodiyotni yo'lga qo'yadigan bo'lsak boyagi raqobatga sog'lom raqobatga birinchi zararimiz tegadi demak o'sha norasmiy ro'yxatdan o'tgan aylanib o'tgan xufyona yo'l bilan kelib bozorda o'z o'rnini egallab demak u narx orqali raqobatchisidan ustun chiqishi mumkin chunki bu bo, bojxona boshqa qilmadi bu olaylik e, rasmiy ro'yxatdan o'tmadi bu soliq to'lamaydi mm. demak raqobatlashishda narx yordamda raqobatlashiv bor va narxsiz narxlar jangi deymiz mana shu narxlar jangida mana shu joyda endi rasmiy ro'yxatdan o'tib faoliyat yuritayotgan tadbirkorni bemalol bu raqobatlasha olishi mumkin va bozordan bu rasmiy tadbirkorni ro'yxatdan o'tgan siq'ib chiqarish mumkin shuning uchun ham mana shu joyda demping narxni qo'llash mumkin narxlar o'sha har xil o'sha g'ayri qonuniy o'sha raqobatlash usullarini qo'llash mumkin shuning uchun ham bozor deformatsiyasi bu yerda buzilishga olib keladi shuning uchun ham buni yashirin iqtisodyotni eng muhim o'sha salbiy oqibati sifatida qaraymiz o'sha bozorda sog'lom raqobat bo'lishi uchun bozorga erkin har birimiz har bir tadbirkor kirib bora olishi uchun albatta biz bunga yo'l qo'yishimiz kerak emas bu bitta oqibati yana bir oqibati bor bu soliq idoralariga <laughs> bo'lgan xalqni ishonchsizligi oshib borishi <laughs> <laughs> masalasi bu ham o'sha eng muhim oqibatlardan biri natijada o'sha soliq yuki agar ko'p bo'ladigan bo'lsa bular soliqqa ishonchsizlik va soliq to'lashdan qochish holatlari ko'payadi va soliqlardan yashirinish bo'ladi shuning uchun ham biz o'sha soliq to'lovchilarni bir qo'llab quvvatlagan holatda soliqdan qochmaslik yo'llarini progressiv proporsional regressiv degan o'sha soliq to'lash nimalarimiz bor mana shularga jahon tajribasidan kelib chiqib o'tishimiz kerak bo'ladi va o'sha davlatda yo'qotishlar mana keyingi oqibatimiz davlatga yo'qotish demak har bitta to'lanmagan soliq bu davlat byudjetiga kelib tushmagan tushum hisoblanadi davlat byudjetini yo'qotish hisoblanadi davlat byudjetini demak kamayib borishiga olib keladi shuning uchun ham biz o'sha soliq madaniyatini rivojlantirishimiz kerak soliq intizomini rivojlantirishimiz kerak mana o'sha amerikada misol keltiradigan bo'lsak soliq va o'lim bundan qochib qutulib bo'lmaydi hmm. va qat'iy jazolarni biz o'sha soliqlardan qochish soliqlardan yashirinishni jazolarni kuchaytirishimiz kerak hattoki mana amerikada ma'lum miqdor bor adashmasam ellik ming dollar atrofida agar soliqdan qarz bo'lsa amerikaning fuqarolik pasportidan bekor qiladi shu darajada demak soliqqa keskin choralar bor singapurda ham xuddi shunday o'sha keskin choralar bor o'shaning uchun biz o'sha bu yo'qotishlarda davlat yo'qotishlarini oldini olishimiz uchun byudjetga to'lovlarni kamayishini oldini olishimiz uchun ham soliq madaniyatini soliq intizomini mustahkamlashimiz kerak va keyingi yana bir oqibat bor bu o'sha davlatni investitsiyalar masalasi misol uchun o'sha ta'lim tizimiga sog'liqni saqlash tizimiga ijtimoiy infratuzilma obyektlariga moliyalashtirish kamayadi bu o'z o'rnida demak o'sha ta'limni sifatini pasayishga olib keladi o'z o'rnida sog'liqni saqlash tizimini sifatini pasayishga olib keladi biz bu buyoqda soliqdan qochamizda soliq to'lamay yashirinamiz lekin kasalxonaga borsak ozgina nimadan sharoitdan shikoyat qilishni bilamiz huquqimizni biz o'sha ta'limdan sog'liqni saqlashdan xohlayapmizmi marhamat qilib biz soliqni to'lab qo'yishimiz kerak bozor iqtisodi sharoitda biz yashayapmiz buni bozor iqtisodida har bir individ har bir inson bu iqtisodiy agent men ham iqtisodiy agentman siz ham iqtisodiy agentsiz chiqamiz mana plastik karta orqali bozorga aralashamiz har birimiz iqtisodiy agent sifatida demak iqtisoddagi o'sha takror ishlab chiqarishning har birimiz ishtirokchisimiz yashirin iqtisodiyot u qanday ko'rinishda qanday turda bo'lmasin albatta xalqqa va davlatga o'zining zararini yetkazib turaveradi biz jahon iqtisodiy uh, tashkilotlari tan olayotgan mamlakatmiz biz yaqin kelajakda jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish yo'lidagi mamlakatmiz bunday mamlakatda yashirin iqtisodiyotga qarshi murosasiz kurash yanada kuchayishi kerak va bu qadamlar menimcha yanada dadillashadi tomosha qilganingiz rostini ayting tok shousi edi ko'rishguncha